Hurmatli aka-ukalar, chorvador yori birodarlar, Shovon chorva nashaddiy obunachilar, assalomu alaykum deya. Sizlarga Shuhratjon faqat savdogarlardan emas, dehqon akalardan ham chiqaring deganlarga tavsiya etib qolamiz. Video boshlab bittadan like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yasizlar. Manzillarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Saroy qishloq Shovon mahallasida bir dehqon akamiz, ya'ni Jamoliddin akamiz xonadan kelganmiz akalar. Akani gap so'zlari, mollar, nahnovalar, bo'ybastlari, barcha ma'lumotlar sizlarga to'g'ri kelsa akamizga ekrandagi nomerlar 24 sizlarda xizmatlaringda aloqaga chiqasizlar. Hafta kuniga shanba 20-iyun 2026-yilda video syomkamizni boshlayapmiz akalar. Videoni oxirigacha ko'rib tursalar, barcha ma'lumotlarni sizlarga yetkazib beramiz akalar. Ozgina qilib video rolik qilamiz. Jamoliddin akamga yuzlansak, barcha ma'lumotlarni olamiz. Jamoliddin aka yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Obunachilar, Shurajon, yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat, tuzumisiz? Xudo xolasa aka, ozgina chiroyli dehqonchilik bor ekan. Dehqonchilik, chiroyli qilib narxlarni qo'yib beramiz. Like bosib, obuna bo'lib tursa, hammasi yaxshi bo'ladi. Gap so'zlar ekan, ma'qul kelsa, ekrandagi nomerga aloqa chiqasizlar. Qaysi biridan boshlaymiz? Jamoliddin aka, boshlayveramiz. Bir berib o'tasiz. Xudo xolasa mana shundan boshlaymizmi? Ha, mana shu uyda boqayotgan o'zimizni hayvonlar. Aka, buni sal qonni chiqib turibdi, bir bo'g'oz varianti ham bor shekilli. Bor, xudo xolasa ikkita bo'g'ozi bor. Ikkita bo'g'ozi. Ikkita bo'g'ozi bor. Hurmatli obunachilar, akamiz kanalga nima dedi? Dehqon insonlar unchalik gapirolmaydi, hijolat qilamiz o'zimiz ham. Hijolat qilamiz, shunisiga uzr so'raymiz. Mana shu ma'lumotlarni berib bitta yechib aylantirib bersak aka. Bo'ldi. Mana aka-ukalar, nasib bo'lsa hozir sizlarga chiroyli qilib bo'ybastlari, nahnovalari, dastlabki qayergacha qilib beramiz Jamoliddin aka? Dastlabkini shu vodiy bo'ylab qilib beraveramiz. Vodiy bo'ylab besplatni u yog'i kelishib yo'qolda chiqarib beraveramiz. Endi biz to'g'risi dehqonmiz. Ha. Iloji boricha endi harakat qilib beramiz-da. Ha, imkon darajada chiroyli qilib. Mana akalar yetkazib berishadi. Mollar akalar tashqariga chiqmagan, faqat yoshligidan bir joyda boqilgan. Bir joyda boqilgan hayvon. Daji zagonda yurgan mol bilan bir xil, lekin yurish, turish, sog'lik, salomatliklari joyida. Yeb ichishi hammasi joyida. Ha, mana. Ostlari. Mana o'zi ham qo'rqib turibdi, ushlab hali qilinmagan-da. Jamoliddin aka, bu adashmasam Simentalga gibrid, ha? Ha, Simentalga gibrid variantida. Gibrid variantlari aka-ukalar nasib bo'lsa, lekin chiroyli mol aka. Sog'liqlari joyida. Mana. Molimiz ozgina sho'q sababiki akalar yurish turishi, lekin ko'rib turibsizlar, jonivor zo'r. Bo'ylari qanaqa chiqdi? Bo'ylari shu 1.15 atrofida chiqaveradi. 1.15 atrofida. Ha, shunday. Xo'p, mana. Bo'ybaslari Bu bo'g'oz emas aka? Yo'q, bu bo'g'oz emas. Ha, bu bo'g'oz emas. Bunimiz xunojonlik nima qilinmagan. Chiqmagan. Yo'q, hali buzoq bilan. Mana aka-ukalar, et boshlari hamma yo'g'i joy-joyida, mana ko'rib turibsizlar. Mana mollar tulayotgan jarayoni hali yosh. Gidetda bo'lsa 1 yoshga bormagan. Bormagan, shunday. Jamoliddin aka, buni metr hammasini aytib, sog'lik salomat yeb ichishda muammo yo'q, somon, suluv hammasini yeyveradi. Hammasini yeyveradi. Bilsangiz ham, uyda yeb yurgan o'sha somon, suluv hammasini yeyveradi. Kelib ko'raman desa, kelib ko'rib ham olishaveradi tepasida. Telegramda alohida tashlab ham berilaveradi. Tepasiga kelib olsalaring akalar yaxshi bo'ladi. Manzillarda aytdik, lokatsiyalar tashlab berishadi. Nima dedi? Lokatsiyalar ham yo'lni bo'yida anaqa uzoq emas. Sardobajon o'sha yo'nalishida ozgina ichkariga 100 metr kirasiz. Bizlar tashlab berishadi. Xo'sh, Jamoliddin aka, buni mana ma'lumotlarni imkon darajasida berdik. Endi narxini ham bir chiroyli qilib yopishtirib aytib ketaverasiz. Sababi men dehqon odamdan tortishkim kelmaydi aka. Dangali 16,5 ga hayron qilib beramiz 16,5 ga. 16,5 ga savdosi bor. Mana hurmatli obunachilar, bo'ylarini aytdik. Yosh oilalar yeb ich sog'lik salomat dastlabkilarini aytdik. 16,5 millionga savdosi bor. O'zlaringa yaxshi gapirib yarim narxiga olib qo'ysalaring ham qarshi emas. Telefon qilishaveradi, ishlarni bitirib beramiz, xudo xolasa. Nasib bo'lsa, lekin mollar o'ta go'zal darajada keyingilarni ko'rsatib o'tamiz aka-ukalar. Mana bunisi ham shunday. Ha, mana ostlariga ahamiyat berasizlar, xudo xolasa 4 tasi. Bo'g'oz variantida. Ha, bo'g'oz varianti. Bu ozgina novvos bilan nima bo'ldi? Novvos bilan yonma-yon turganligi qochib qoldi, ha. Ha, mana qochib qolgan ekan. Ishqibozlariga aka-ukalar, endi kichkinaroq bir chilgipalak sigir qilaman degan aka-ukalarga tavsiya etamiz. Puli ham o'shanga yarasha, nasib bo'lsa tuqqandan keyin ozgina o'sadi aka-ukalar. Endi Hunojindi puli tabi ham. Bo'g'oz variant 3 oylik, qonida bolasi bor buni. Bittani puliga ikkita berasiz. Necha oylikka aka bu? 3 oylikka, xudo xolasa. 3 oylikka.
Novvos ham tuzukroq Novvos ham, ha, katta novvos. Katta novvos, Xudo xolasa. Mana aka. Shirayli qirg'iz paroda novvos, novvos. Saroda novvosga endi Shu yonida turgandacha sho'xliq, Ha. arqani uzunlik qilib qolibdi. Mana aka ukalar, Xudo xolasa. Sog'lik, salomat, yaxshi, ostilaring ham Bu ham tashqariga chiqmagan. chiqmagan. Mana Xudo xolasa. Tashqariga chiqmagan. Zo'rdan zo'r deganda nasib bo'lsa aka ukalar. Mana aka ukalar, hozir buni ham narx-navolarni eshitamiz. Bo'ylari gideta 1.15 shunaqa ekan, Jamol. 1.14, 1.15 bu ham. Bu ham 1.15. Ha, bo'ylari shunday. Akalar, nasib bo'lsa baylab qo'yaverasiz. O'zingiz bilmaysiz, lekin sekin-sekin urgatib olsa bo'ladi. Jonivor bu. Unchalik otga ham tashashib qo'yar ekan, lekin. Tashqariga chiqmagani uchun sho'xlik qilib turibdi. Gap yo'q aka, lekin mana ishqibozlariga tavsiya etamiz akalar, narxini ham hozir bitta eshitasiz. Hamyonbop qilib chiroyli qilib beramiz. Bitta molni puliga ikkita olasiz. Akalar, ana mana deguncha 5 oy o'tadi, tug'adi. Nasib bo'lsa, novvos tug'ib qolsa, yana baxtlaring, xunojin tug'sa ham baxtlaring aka. Molda bori koni foyda, chorva. Xudo xolasa foydali narsa aka ukalar. Hozir narxlarni ham bir chiroyli qilib eshitamiz. Dastlabkilari hammasiniki o'sha aytilgandek yetib boraveradi aka ukalar, lekin mollar mana nasib bo'lsa hashagini yeb turgan joyda o'zim ko'rib, billa olib chiqishib, o'zimizning qadrdonning moli akalar ko'rdik. Xudo xolasa hozir narxlarni ham bitta chiroyli qilib yoritib beramiz. Narxlarini Shurajon 17 millionga ozgina xayri bor. 17 millionga savdosi bor. Savdosi bor. Realni, yarim yil undan qolmasa. Bizga shu ish bitsa bo'ldi. Ha, bizga bo'shatishimiz kerak, bizga pul kerakligi uchun sotyapmiz. Ha, biz dehqonmiz. Biz bitta ish qiladiganmiz, shu an boshlamoqchimiz, shunga kerak. Gap yo'q, lekin hurmatli obunachilar, molni kichkina o'bi deysizlar, lekin narxi ham kichkina bo'ldi. Like-ni bosib qo'yasiz, ko'rib o'tiribsiz. Hali ham aka ukam, xudo xolasa chiroyli bo'ldi. Buyursa olganga sotganga baraka, keyingisini ko'rsatib o'tamiz, lekin keyingisi ham ajoyib variant ekan-a. Bu ham o'ziga yarasha bir aka ukalar, mana chiroyli narsa bu ham. Necha bu? Aka, bu ham bo'g'oz ekan-a? Bu ham bo'g'oz. Bu ham shu 3 oylik ikkosi. Ha, ikkalasi. Ha, hali ko'p bo'lgan-da. Arqon nuqtalari bonus aka. Ha, bonus qilib berilaveradi. Mana arqon nuqtalari bonus akalar shundaycha yetib boradi. Imkon darajasida sizlarga yoritib beryapmiz. Xato kamchiliklarimizga ming bor uzr so'raymiz. Mana aka ukalar, jonivor. Joni sog' bo'ling. Zo'r ekan bu ham aka. Chiroyli narsalar bular hammasi. Akamiz ham o'zimiz ishqibozchilikka olib asli baho etdik-da buni. Mana chiroyli narsalarni boqqan ekanlar. O'zimiz ishqibozchilikka baho etgan narsalar. Mana baquvvat mol aka. Baquvvat. Nima deyapti? Like'larni bosasizlar aka ukalar, ana mana deguncha tug'ib qoladi. Ehtiyot bo'lasiz aka. Molimiz bu ham nasib bo'lsa chiroyli variant ekan. Xo'p, baylab qo'yaverasiz aka. Buni ham bo'yini o'shanga beramiz. Bo'ylari shunaqa, biri 12, biri 13 atrofida bu ham. Uchalasi ham da shimda. Pashti bir xilda. Pakalenada turibdi-da aka. Xudo xolasa aka ukalar, mana. Biri 15 gacha. 1.15 gacha. O metr bo'yi sotiladigan mollar masalan tasavvurlarga keltirish uchun bu material narsa emas. Alloh bir mo'jizasi, jonzot. Tasavvurlarga keltirish uchun aytyapmiz. 1.14 desa devorga mo'ljallaysizmi bitta uyingizdagi nimadirga 1.14 shuni metrlab ko'rib, ha, mashi ekan mol deysiz, ya uyingizdan molingizni metrlab shunga qiyoslab olaverasiz. Yemoq, ishmoq mana akalar. Sog'lik, salomatligi hammasi joyida. Xudo xolasa bir hafta garantiyasi bor, undan muammosi. Tuyoqlari ham stakan tuyoq, chiroyli narsalar-da. Jon darajasida yoritib beryapmiz. Qolganlarni o'zlariga yana Telegram, WhatsAppda tashlab berishadi. Narxlarni bitta hozir chiroyli qilib yoritib beramiz akamiz bilan. Narxini eshitamiz Jamolniki. Narxi buni 18,5 ga xayri bor. 18,5 ga kami bor. Kami bor. Realni. Telefon qilishsa ishlarni bitiramiz, xudo xolasa. Nasib bo'lsa aytilayotgan narxlar savdo uchun aka. Savdo uchun. 2 kishiga bitta qilib ham sotaverasiz, optimiga ham kerak-kerak Optimga ham ketaveradi. Ha, bizga bitta desa bitta, ikkita desa ikkita sotilaveradi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, aka shu yerda videomizni yakunlaymiz, a? Bo'ldi. Akalar bittadan like ni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qaysi bo'lib ma'lumimiz? Ma'qul kelsa ekrandagi nomerlar sizlarga 24 ga 7 ishlab turibdi. Namangan To'raqo'rg'on saroyda bo'ldik. Akalar, umrlaring, rizqlaring, olganga, sotganga kunlaring xayrli o'tsin. Baraka tilagan holda videomizga yakunlaymiz. Xato kamchiliklarga uzr so'raymiz. Vaqtlaringiz rozi bo'lsin.